Assalomu alaykum. Bizni kuzatib boruvchi qadrli obunachilarimiz, yana bugungi ishimizni tugatdik. Xonadonimizga qilingan ishlar bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Xo'p, 90 ga 2 o'rinli matrasga moslangan pol ortoped matras. Yumshoq sifatini bilasiz, ko'rib turibsizlar. 100% laminat MDF tarqib berdik. Materyalga keladigan bo'lsak, Artotex materiali, Polsha Turkiya materiallaridan ishlatganmiz. Moyishi material sifatli, ko'rib turganingizdek. Har bir kvadratimiz yonida tumbalari bor, ko'rib turibsizlar. Davochkini mana. Xo'p, kvadratimiz mexanizmda ochiladi, sandug'iga ishlaganmiz, buni ko'rib turganingizdek, kapot mexanizmlari bemalol kiyimlarni joylashida mumkin. Bu yo'g'i ham ochiladi. Bu sifatiga baho beringlar. Bu yerda ham undan tashqari tumbalimiz bor, ko'rib turganingizdek. Bizning profilimiz Instagramda zamonaviy mebel, YouTube sahifamiz zamonaviy mebel, Telegram kanalimiz zamonaviy mebel. Xonadoningizga o'zingiz xohlagan dizaynda, o'zingiz xohlagan o'lchamda buyurtma asosida sifatli mebellarni tayyorlab beramiz. Ustunovkalarini ham Toshkent shahri bo'yicha bu videomuzni to'liq videosini biz YouTube kanalimizga joylaymiz. Bizni kuzatib boringlar. Xo'p, ko'rib turganingizdek, shkafimiz balandligi 210, uzunligi 230 tashkil etadi. Kupemiz mana eshik uchun mo'ljallangan, bemalol katta narsalarni qo'yib o'tgan kerakli bosh kiyimlar qo'ysa ham bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, polkalar iborat deganmiz. Hammasi laminat MDF'dan. Ko'rib turganingizdek, portlarni ko'rishingiz mumkin. Vishilka qoldirganmiz bu yoqqa. Bundan tashqari hozir yana sizlar bilan bu xonadonga qilingan mebellarni tanishtirib o'taman. Keyingi xonaga o'tamiz bo'lmasa. Bu o'sha xonamiz, xonadonimizdamiz, ko'rib turganingizdek, bu yerda yumshoq mebellarni qilib berdik, ko'rib turganingizdek, kreslamiz, bir kishilik kravat, bir kishilik kreslamiz, Polsha Turkiya matosidan ishlab chiqarilgan, sifatli alohida baho berasizlar, ko'rib turganingizdek. Foydalanish uchun sandiq qildik, qulaylik sifatida. Ko'rib turganingizdek, juda udobniy. Xo'p, ma'lumki keladigan bo'lsa, laminat MDF bu ham. Patmas qilganmiz, tikuvlarini ko'rishingiz mumkin, sifatli. Devonimiz shu razmeri, shu obshiy razmeri 1,5 metr tashkil etadi. O'rindiqlar 120. Xo'p, bunda ham sandig'i bor, ko'rib turganingizdek. Yollarini ham ko'rishingiz mumkin. Alohida tikuvdan ishlab bezini qilganmiz. Oyoqlari baquvvat. Ishimizni ko'rasizlar, buyurtma berasizlar. Bu kirish xonaga biz prekhozga qilib berdik. Prekhozkamizni ko'rib turganingizdek, asosan foydalanish uchun kiyim, tepaga kerakli narsalar joylanadi. Bu ham laminat MDF'da. Xohlasanglar buni sizlarga shkafga qilib, eshikka qilib beramiz. Xohlasanglar kupeli qilib beramiz. Xohlagan rangingizda, xohlagan o'lchamingizda buyurtma berasizlar. Nomerimizni eslatib o'taman. 93li 527 36 46. Ikkinchi nomerimiz 94li 600 00 19. Yo, eshigini bitta ko'rsatib sizlarga. Mana polka qilganmiz. Buyurtmachimizni xohishlariga qarab ranglarini tanlab berdilar. Manzilimiz Toshkent shahridamiz biz. Bemalol ko'p qavatli imoratlarga borib o'lchab, o'zingiz xohlagan rangda buyurtma asosida qilib beramiz. Yana qolgan xonalarni keyingi videolarimizda kuzatib boringlar. Qolganlarini ham joylaymiz. Hammangizga kattakon rahmat. Zamonaviy mebel doimo sizlar uchun izlanishda.